Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda mana Qirg'izistondan akalarimiz qo'ylarni olib kelishibdi. Mana shu mashinada. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, narxlarni yoritib beramiz. Xudolasi yeb ichi sog'ligiga garantiyalar bor. Kelishib qolsalang, dostavka ham qilib beriladi. Mana qo'ylar hammasini ko'rib turibsizlar. O'sha Qirg'izistonni Bishkekdan dilagan. Bishkekdan kelgan. Manzillari, masalan, hozir sotiladigan manzillari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Amrobod qishlog'idan bo'lyapti, ya'ni Bog'dan. O'tgan safar ham shu yerda chiqaruvdik, hammasi sotilib ketibdi. Mana yangi partiyasi kelibdi. Kecha kechqurun keldi, soat 1 da keldi. Ha, tushunarli. Ular hammasini arashan, toza arashanlardan. Toza arashan qo'ylar ekan. Hammasida o'sha, nima deydi, Qirg'izistondan o'tgan tamg'asi bor. Tamg'asi bor. Nima deydi? 3 kun nima deb minnasida turadi deysizlar. Bular aka karantindan chiqqan qo'ylar. Karantindan qo'ylar, tekshirib o'tkazilgan qo'ylar-a? Tekshirib o'tkazilgan qo'ylar aka. Ha. Nimasichi? Yashi qanaqa bularda? Yashi aka hali tish buzgan yo'q qo'zi. Hali tishini buzgan yo'q qo'zi. Buni boqsa ham bo'laveradi, ili so'ysa ham bo'laveradi. So'ysa ham bo'laveradi. Veslari qanaqa bularda? Buni veslari aka bir 80 plus 80 minus. Ha, srednyi 80 da atrofda. Masalan, bunolari 2 ta, 3 ta ko'rdim, minusi bor ekan. Ha, bir 4 tacha bor, minusi. Qolgani plusi da. Qolgani ha, bunolari katta. Ulari katta. Bo'ylari qanaqa o'lchadilarmi? Bo'ylari aka 80 plus bo'ylari ham. 80 tepasida. Ha, bitta ikkita bor, sal 80 atrofida. O'shana, 80 plus. Aha. 80 santimetr plus minus 85 pluslari ham bor. Bor-a? Ha. Yebishlariga xudo xolasa? Yebishlariga aka 1 hafta emas 10 kun garantiya beramiz. Xudo xolasa. Garantiyasi bor. Keyin dastavka xizmatlari qanaqa bo'ladi? Dastavka xizmatlari aka xudo xolasa vodiy bo'ylab bespilotni aka. Nechta olsa? Nechta olsa? A, bittasi ham dastavkasi tekin vodiy bo'ladi. Bittasi ham vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Dastavkasi qilib beriladi. Ha. Toshkent, Samarqand tomonlariga kelishamiz. Kelishiladi, xudo xolasa. Xudo xolasa kelishamiz. Tushunarli. Endi bunga endi bitta chiroyli. Aka shunday obunachilarimiz yarimini olaman deganga dastavka O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavka tekin. Hammasini yo yarimini shunday bo'lib olaman deganlarga. 27 ta. 27 ta. Ya'ni 10 tosa ham dastavka qilib beraverasiz. 10 tadan kam olmasa dastavka O'zbekiston bo'ladi. 10 tosalang dastavka qilib beraveradigan xudo xolasi. Aka, mana shu eng kichkinalari ham bor. Ha. 70 kilodan kam chiqmaydi. Qaysi bolalari? Ha, mana shu. Ha. 70 kilo. 70 kilo. Ular o'zi to'laydi-da, aka, o'shaning uchun og'amiz yo'q. Junini? Ha, junini og'amiz yo'q. Aha. Mana aka, qo'ylar. Chuqur qo'qaroq ekan-a? Ha, bular sal qo'qaroq. Aha. Hoy jonavar, tut. Qo'ylar emas, yiqitib oldim. Aka, qo'ylar baquvat. Tushunarli. Narxi qo'ylar zo'r. Chiroyli qilib aytadigan bo'lsak, qanchadan? Buni aka 3 million 700, 3 million 800 so'm qo'yishyapti. Narxini. Aha. 3 million 600 dan aka vodiy bo'ylab dastavkaga beramiz. Kelib ko'rsa yana kelishtirib beramiz. Ha. Ustida shega kelishsa, kelishsa ustida ko'rib kelishtirib beramiz. Telefon orqali aloqaga chiqsa ham, masalan, obunachilarimiz chetda ham yurishadi-da, masalan, Rossiya bor, Qozog'iston bor. Agar Rossiyadan, musofirdan bo'lsa yana kelishtiramiz. Yana kelishtirib beriladi-da, xudo xohlasa. 3600 dan kami bor. Kami bor. 3 million 600 dan kami bor ekan, hurmatli obunachilar, mana qo'ylarni ko'ryapsizlarmi? Qo'ylar o'ta toza, ana. Kuragi chiqqani yo'q. Mana shu eng kichkinasi aka. Aha. Tushunarli. Qani mayli bitta olib chiqaylikchi, tashqarida o'tirishdi. Mana hozir nima yeyapti bu? Aka, bu yerda hozir shpirgini, bergini yeyapti. Shpirgini, bergini yeyaptikan-da. Yangi kelgan qo'ylar hammasi. Tushunarli. Aka, keyin bu yerda o'sha bir 4 tamikan kichina deyapsiz, masalan, buni. Mana shu birinchisi. Mana shu 70 kilolik qo'ylar. Qani? Mana shu eng kichinasi ekan, shunaqadan 4 ta bor ekan, mana shu 27 tani ichida. Toza. Masalan, mana shu 4 tani beringsa, qancha qilib berasiz bo'laydigan aka? Aka, 34 dan qilib beraman. Vodiy bo'ylab olib boraman beraman. Yana chepcha kelishak, xudo xolasa. Masalan, 4 tani bitta joyga deyapti. Shu mana yana kelishtirib beraman aka, mayli. Kelishtirib ber, qancha? 3-3 dan berasizmi? 50 qilib beraman. 3350 dan. 3350. Dastavkasi tekin vodiy bo'yicha. Dastavkasi tekin. Tushunarli. Mana hurmatli obunachi, o'sha 3 tani ko'rsatib qo'yamiz. Musofirdagilar bo'lsa aka, yo'li yana bor. Tushunarli. Xo'sh, 2 tani ko'rsatdi, mana mana bitta 3-uchisi bor ekan. Ha, o'sha mashinada turibdi ekan mana. 1 2 3 4 ta. 4 ta bor. U ham ko'p ranisa qilmaydi. Ranisa qilmaydi. Ha. Tushunarli. 3 million 350 ming so'mdan xudo xolasa
کیپ کوریسته که خدا حالا سه نخلان چرایل قبیران چرایل قبیلا نخلان تشکر داد چکه ما تشکر آتش که ما بیت نمخلان علی آها آبون اصلا هم زیک بیت کوریشیب کانه کیت منا اویلر تازه که نازل خوزنی هم آبکلارست راکش نه مثلا یک کالی گچایل خلارده آب کلی هم زیک اش برر هفته دکیله داخل کت من اخو مطمئن تشکر گاب چوشی ات کن پولوش کی چه کی چکرم اش کیه دکیه گن کن سنیش تسعه دم گه کیه گه کیه گه که یکی مت تسعه یکی مت تسعه ده یک تماش نه دماز دم ای لابو دم لابو دم کیه یکی مت تا اوندا وید اوندا یه لازم نیست دکیت من اخو چه لر دم رای نهال پیلش تو من اخو مطمئن اشلر کیپ کورب کیلش ورسلا و داخل است نه کم بار البته 3600 دان اوشه کتلاره کت تکشیناس بارکن 3350 دان دیشیابت دان کیلش در بیرون داخل است کلر بوشلر خود داخل است یبیشلر زور خویل زور من اخو دوستlar استان میکن تازه آرشان زادلی پوچکارلر از جانوارلر شوازلر علاقه یا چکورسلر خویلر هکه وقت تباقوت. تباقوت. بو از تولی ده بولاره؟ بله از تولی ده هکه. تولی ده. ها ها. یا آلمان دیگه آبام خویلره ده. خوی برسی از تولی ده بولاره. از تولش کی بول؟ ها ها. شمارله. بول ده زور ده حالا سه. 150 کیلو 200 کیلو ترک وزن بولی دیگه زاد تنه که. بخسا؟ ها. بخسا. ها ها. ماشاء الله چقدر دقت زور یا چریل گرنه ات. داره سوشه کوزلار هم کیله همه کوزلاری کیله ده که شو یک شنبه لرگه کیله اوندن کچکی ده آخا شنرله من اشخور کویلار اوندن تا آدم دوستم آدم دوستم یت ده بعضی دیگه نه برمت اسلت اوت همز فرغان اولا یاد باغداد تو منه امرو واتشلا آدم بولی یاد یعنی باغدان کیلو رسلر ده حالا سه کویلار ده منه زور زورلار ما بکنشت باش لرده اگه همه اسن آلا من دیگه اینگه همه از نوع دیگه گیاپران تو زاکون نیله گیاپران اگه کسی نگوید نارخ ده بیارم یعنی کنچ اولت مشکلی هلا گوید نارخ ده بیارم من اگه همه از نوع سر یعنی کسی نه نارخ داوکت دوست 3,350,000 همین سوم من 34 دن داوکت دوست 34 دن 80 کیلو هلا گیتیم داوکت دوستن ها اش توت ده بار حالا از کسی نه از توت ده کسی نه از بار بر 23 تا کت ده سه بار. بول دیگه بیام. مرا 3,400,000 سومدن. آب که تورس دارم بیت تا جایی بوده. دست افکار بیاره. دست افکار سه که وادی بوله. 20 پلار دیگه بیاره. همه از دست. اما بیت تا جایی دارم کیلش هست. کیلش لات شنار ل. اما با من شنار جمع 23 تا نرخ را بولی دیگه. توت ده واقع تا که خویلر. 3,400,000 سومدن. بیت تا جایی بوده. وادی بویچه. دست افکار استیک نکن من. علاقه گه چکور است من. اتوبال الله چون کت کار رحمتی دیو دارد بیت لایک باز کشتن جدیم خوشتان بکولم از کانال ما آخر دا شنگانی ویدیو لاره فایده ال ویدیو لاره البته کوپراش کارش که حرکت کلامس